Assalomu alaykum ey qadrdonlar. Suv ichgansiz Yakkabog'ning arig'idan. Sizga she'riy yo'l bilan biz bir so'zlaylik 20-maktabimiz tarixidan. 5 asrga tatigulik bekligi bor. Kiyik chashmadan suv ichar qochar g'ibor. Valla mening madrasasi misli timor. Ham so'zlayim Yakkabog'im tarixidan. Bir asrga tog'dek qaddi bukilmadi. Qor bo'ronlar yog'di boshga yiqilmadi. Ni ustozlar mehnat teri to'kilmadi. Shu sababdan maktabimning qadri ulug'. Bir so'z bilan tiyar bo'ldi jolalarni. Turg'unbek sahnada qo'yar nolalarni. Ustozlar boslar murg'ak bolalarni. Shu sababdan maktabning qadri ulug'. Maktab uchun hovli berdi Hasanboy. Hovlida eng katta archa ochar chiroy. Oltin opa choynagidan iching bir choy. Shu sababdan maktabimning qadri ulug'. Boshchi bo'ldi dastlab bunga Nikolay kim? O'sha davrda o'qishmish yo'l gapirmas jim. Faollar zalni aytay turay turmayin jim. Shu sababdan maktabimning qadri buyuk. Bir tomon zoologiya, bir yoni bog', maqtanishmas yigitlari g'ururi tog', bayramlari xush o'tadi ko'ngillari choq. Shu sababdan maktabimning qadri buyuk. Qancha unvon qaybirini aytay toshib, o'rin oldi yashil chiroqdan ham shoshib. Nasib Toshkentga o'taylik beklik oshib. Shu sababdan maktabimning qadri ulug'. Ko'zasidan oqib turardir sharshara, milliy burchakda bezaklar sara. A'lochilar doskasiga kelib qara. Shu sababdan maktabimning qadri ulug'. Ustozlarning barchasida sertifikat, bejiz emas elga xizmat, oliy himmat. Shu maktabda o'qib yozdi shoir Hikmat. Shu sababdan maktabimning qadri ulug'. Eslab ko'rsatun, eslab. Farhod Abdullayev chiqdi, keling eslab. Han doktor shu maktabdan beray so'zlab. Shu sababdan maktabimning qadri buyuk.